kelibsiz. Rahmat katta. Assalomu alaykum hammalaringizga. Kelganlar uchun rahmat. Biz rahmat deymiz, ma'lum qilganingiz uchun vaqtingizni. Bilamiz, kecha ijtimoiy tarmoqlarda ana shu amerikalik nashrlarni yozgan alaqalarni, ana shu o'qib chiqdik statiyalarni va ko'pchilik aytayaptiki, AQShda nimagadir raqibiz pozitsiyalarini yo'qlab yurib qo'ydi, faqat ana shu oxirgi raundlarda qandaydir harakat ko'rsatdi. Nima uchun deb bo'ldi degan fikrlarni bildirishdi. Endi hammani o'ziga yarasha taktikasi bor hamma sportchilarni shunga yarasha biz ham podgotovka qildik. Ustozlarimiz bilan birga bizani taktikamiz shu edi, faqat pressingni ushlab oldiga borib uni ishlashga bermaslik. Nimaki bizlar bilamiz, u nakauchi, u yutqizmagan, u o'zi ishlashga harakat qiladi, kontrolni o'zi qilishni xohlaydi. Biza kontrolni bermaslikka, o'zim jangni kontrol qilishga 12 raundda mana shu bir xil temni ushlab uni charchatishga harakat qildim va biza uni udari qattiq bo'lsa bizani tezligimiz yaxshi edi, o'sha tezligimizdan foydalanib man tezroq harakat qilishga harakat qildim. U tajribasi kattaroq edi bilamiz, lekin shunda ham riskovat qilmadi pozitsiyani qo'zg'oliga olishga. Siz o'ziz bo'yicha to'g'ri, bu katta janglarda 12 raundlik janglarga riskovat qilish ozgina men o'zim ham ko'rgan bo'lsam juda riskovat qilmadim. 1-2 marta agar masofa unaqani muvozanatni yo'qotib qo'ygan bo'lsa, lekin qo'shmadim. Nimaki men ham bir 12 raundda o'zimni ko'rmoqchi edim. Qanaqa keyingi chempion janglariga qanaqa bo'ladi? Bu nimaki eliminator jang edi. O'sha uchun endi harakatimiz inshaalloh jahon chempioni bo'lishiga, kamarlarni O'zbekistonga olib kelishiga. Bilamiz, O'zbekiston sizni hamma qo'llab-quvvatladi. Ba'zi bir hamkasblar esa alohida, ular o'z yo'nalishida. Bizaga farqi, bizaga farqi yo'q. Bizlar faqat oldinga intilib bayroqni baland ko'tarsak bo'ldi. Demak, kuzatdingiz. Albatta. Kerak reaksiya bildirmadingiz. Bu narsaga reaksiya bildirdim. Motivatsiya jahl qo'shmadi. Hech narsa yo'q. Mening motivatsiyam bizani bayrog'imiz, mening motivatsiyam bizani prezidentimiz, mening motivatsiyam men ishlaydigan bojxonamiz, mening motivatsiyam ota-onam. Bo'ldi, oldinga intilaman, bayrog'imizni baland ko'taraman xolos. Shahram aka, istaymizmi yo'qmi? Hozir Shahram Viyos deyilganda, oldida baribir Shohjahon Ergashev degan ism familiya ham ketyaptida ko'p joyda. Ketmasin o'sha familiya umuman. Men o'zim adilni bilishni xohlayman, Shahram aka. Yo'limda Hasan bo'ydi, ismi tutursinlar. Bu yaxshi ma'noda raqib o'sha o'zaro jang ma'nosida, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, yaqindagina Qalampirus Shohjahon Ergashevni promotor bilan intervyu qildi va Shahram Viyosov agarda kamarni qo'lga kiritsa va Shohjahon Ergashev ham kamarni qo'lga kiritsa, bu jangga AQSh televiziyasi qiziqish bildiradi va buni tashkil qilish mumkin. Agar AQSh televiziyasi qiziqish bildirsa, bizaga ham bu narsa qiziq. Qayerda raqiblik bor, qayerda puli bor, qayerda mansab bor, biza o'sha yoqqa borib bayroqni baland ko'tarib, kim baribir kuchliligini baribir ring ko'rsatadi, o'shanda ko'ramiz albatta. Shahram aka, g'alaba bilan tabriklaymiz. Bu jangga yangi, ya'ni murabbiy qo'l ostida tayyorlandingiz, Bivoldi murabbiy bilan. Bu qanday kechdi? Keyingi janglarda ham uni qo'l ostida tayyorgarlik ko'rasiz? Biza har xil jangda, masalan, mana o'zimni ustozim Boroshan Xajayev, bular bilan albatta har doim aloqada bizlar. Hozir Peterda turnir qilganimiz sababi, hozir Amerikada unchalik bo'lmayapti. Sparring partnerlar ko'pisi hozir Rossiyada. O'sha uchun bu podgotovkani Rossiyaga qilishga qaror qildik. Keyingi janglarda ham keyingi janglarda aniq emas. Masalan, ustozimiz bilan birgalikda mana shu Amerikaga ketib, u yerda podgotovka qilishimiz mumkin. Bevosita jang davomida murabbiylaringiz tomonidan jangdan rohatlan degan iboralarni eshitib qoldik. Jangdan rohatlandingizmi? Mazza qildim. O'sha uchun qattiq urib, bir nokaut qilib, o'zingni bir qattiq tutmagan dedi-da, bir yengil ishlab, mazza qilib o'zingga ham rohatlangin, bir show ko'rsatgin dedi-da, o'shanga hammani xursand qilib albatta g'alaba qozonishga harakat qildim. Va ba'zi kommentariyalarni o'qidik. Ko'pchilik amerikalik ana shu muxlislarga jang sustik tuyulgan deb o'qisiz. O'zingiz qanday baho berasiz? Navbarot jangdan keyin hamma muxlislar keladi, rasmlarga tushib, texnika ko'rsating, boksdagi faqat meksikanslarga o'xshagan udar emas va haqiqiy boks qanaqaligini ko'rsating, biz bundan rohatlandik dedi. Endi boks tushunmaydiganlar bunday deyishi mumkin. Masalan, yaxshi aktyor ham deyishdi, chunki kameraga ham juda ham zo'r o'ynab qo'yishdi. Boksdan keyin sekin aktyorlikka o'tamiz keyin. Bor kuchingizni ko'rsatmasangiz ham baribir total ustunlik siz tarafingizda bo'ldi. O'zi kutganmidingiz raqibingiz shu darajada bir kuchsiz qarshilik qiladi menga deb? Yo'q, men taktikamiz bor edi bizani, uni faqatgina distansiyaga ushlash. Nimaki bilamiz, yaqin distansiyadan uni ulari qattiqroq va kuchli uradi. O'sha uchun faqat distansiyadan ushlab, biza asosiy zadachamiz g'olib bo'lish. 12 raund ichida ochkolar bilan g'olib chiqib
bu eliminatorni qo'lga kiritib, xudo xolasa keyingi bo'yiga jahon chempionligiga podgotovka qilish. Hozir ikkita da'vogar bor endi. Ikkita da'vogar bor. O'sha ikkalasidan Spencer yo'q. Hozir Aslanoy bizani maniki WBA da, hozir Litovits bilan yana bitta zapernik bor. Ikkalasi urushadi hozir. O'sha Meksikan Alvarez. Alvarez bilan Litovits ikkalasi urushadi. O'shandan biri qaysi agar yutsa agar o'shanga da'vogar bo'laman. Ele unaqa WBA regularga, WBA gold ularga bo'lsa agar regular bizada bu yerda. Oxirgi savol endi mana shu yillar ichida faqatgina ana shu chet ellik raqiblar bilan urushish niyatingiz bor? Albatta, faqatgina biz bayroqni ko'tarib kamarni olish. Kimda kamar bo'lsa, shu bilan urushish. Kamari yo'q sizlar bilan kerak emas urushish. Rahmat hammalarga, salomat bo'ling.